Nega keldi o'zi? Nega keldi bu yerga o'zi? Endi nima qilaman? Kalamush. Kalamush. Menga tashlanib qolsa-chi hozir? Menga tashlansa-chi hozir? Shart! Eshik ochildi. Joyiga o'tir. Nega siz menga bunaqa qarayapsiz? Nega siz menga bunaqa qarayapsiz? Singlim qani? Singlim qani? Ha? Uni nima qilding? Uni nima qilding? Sen singlimni uyda nima qilyapsan? Sen o'zingizni bosing. Singlimni uyda nima qilyapsan? O'zingizni bosing. Menda sud qarori bor. Menda sud qarori bor. Ha, shu yerda yashayapman. Men shu yerda yashayapman. Voy surbet. Bitta turtingiz. Vijdonsiz. Ha, uyalmasdan singlimni uyga kelib olding. Uyalmasdan singlimni uyga kelib oldingmi? Ha? Birovni uyiga ega chiqmoqchimisan? Birovni uyiga ega chiqmoqchimisan? Senga ko'rsatib qo'yaman. Senga ko'rsatib qo'yaman. Shoshmay, shoshmay. Shoshmay, shoshmay. Menga qo'l istekizmi? Menga qo'l istekizmi? Bunga harakat ham qilmang. Bunga harakat ham qilmang. Umringizni qamoqda chertib qo'yaman. Umringizni qamoqda chertib qo'yaman. Qamalasiz. Qamalasiz chunki. O'zingizni mana buncha katta ketasan? Dodirim. Buncha o'zingizcha katta ketasiz. Bo'ldi-da. Buncha o'zingizcha katta ketasiz. Bo'ldi-da endi. Bo'ldi-da endi. Odammisiz yoki hayvonmisiz? Odammisiz o'zi yoki hayvonmisiz? Qutulgan bo'lsangiz ana ko'chaga chiqib bir boshingizni yuborgin. Qutulgan bo'lsangiz ana ko'chaga chiqing. Ha, baqir. Cho'chib ket. Ha! Qutulganman. Qutulganman. Seni ko'rsam tepa sochib tikib bo'ladi. Seni ko'rsam tepa sochib tikib bo'ladi. Men esa sen men emas, sen hayvonga o'xshaysan. Men emas, sen hayvonga o'xshaysan. Bo'ldi-da endi, bir indamadim. Bo'ldi-da endi, bir indamadim. Ikki indamadim. Endi jim turmayman. Endi jim turmayman, bilasizmi? Nima qilasan, jim turmasdan? Nima qilasan, jim turmasdan? Urasanmi? Urasanmi? Qarayver bir ko'raylik. Qarayver bir ko'raylik. Bu yer meni uyim. Bu yer meni uyim. Uyimga kelib janjal ko'tar. Uyimga kelib janjal ko'tar. Yo'qoling chiqib ketdi. Yo'qoling chiqib ketding. Bu uy bizniki, seniki emas, tushundingmi? Sen nima qilaman? Bekorlarni aytibsiz. Bekorlarni aytibsiz. Sizda yuz bormi o'zi? Sizda yuz bormi o'zi? Nimaga uyimga bostirib kirdingiz? Nimaga meni uyimga bostirib kirdingiz o'zi? Qaror chiqarib bergan deyapman, kallangizni ishlating. Sud qaror chiqarib bergan deyapman sizga. Kallangizni ishlating ozgina. Men o'zimga tegishli bo'lgan joyda o'tiraman. Men o'zimga tegishli bo'lgan joyda o'tiribman. Yo'q-e. Yo'q. Qator nechayapti? Men senga ko'rsatib qo'yaman. Ko'rsatib qo'yaman. Nimaga patoz yechyapsiz? Sizga aytyapman. Sizga aytyapman. Nima qilmoqchisiz o'zi? Nima qilmoqchisiz o'zi? Ha? Ha? Agar polis tekkisiz, militsiya chaqiraman hozir. Senga hozir haq qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Hozir senga haq qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. To'xta! Los! Los! Yaxshi!